31 ga kirdim, bir marta mehrini ko'rganim yo'q. Men ham boshqalarga o'xshab turib, otamni uzatishni xohlayman. To'ylarimda bosh bo'lishni xohlayman. Men xohlamayman, ayting. Nega bironta erkakka ishonmayman? Otam sababli hech kimga ishonmayman. Qo'rqaman hammadan. Otasi yo'q deb turib iltimos. Yana bir bor sochim mayda uring ota, baxtimizga doimo sog' bo'ling ota. Yana bir bor sochim mayda uring ota, baxtimizga doimo sog' bo'ling ota. Goho onam, goho akam ham otam.